nasroniy da'vatchilar musulmonlarga pul taklif qilishmoqda evaziga islom dinidan chiqishni talab qilishmoqda pul uchun dinidan chiqib yana dinga qaytganlar ham bor bunday odamlar qiyomat kuni jazolanadimi va qanday jazolanadi bismillah alhamdulillah vaatu vasalam ala va bad dinidan chiqqan odam nasoro diniga kirdi kirmadi uni ahamiyati yo'q islom dinidan chiqdimi bu odam murtad hisoblanadi vaayazubillah bu agar o'sha holatda o'lsa abadul abidin do'zaxi bo'ladi ya'ni umuman do'zaxdan hech ham chiqarilmaydigan holatda kuyib ketadi ya'ni islomdan keyin eng katta zarar bu islomdan keyin kufrga qaytish bu eng katta zarar shu katta boylik masalan sizni qo'lingizga boylikni berib juda katta imkoniyatni berib keyin shundoq o'sha imkoniyatni yo'qotib qo'ysangiz qancha afsusdaysiz ya'ni uni bo'lib ham birov torta olsa emas o'zingizni ixtiyorigiz bilan berib yuborsangiz arzimagan bitta narsaga almashib yuborib qo'ysangiz sizga berilgan juda ham qimmatbaho bir gavharni bir qo'lingizga birov tutqizib ketsa mana seniki ishla bilganingni qil desa keyin bir odam kelib turib bir tug'il non beraman shuni almash desa qo'lingizdagi bir necha milliardlik masalan millionlik milliardlik gavharni haligi odamga berib haligi bir tug'il nonni olgan odam iymonni almashgandan al ko'ra iymon qanaqa holatda bundan ko'ra iymonni almashish bundan ham ko'ra katta narsaku o'zi aslida iymon shunchalik qimmatbaho narsaki chunki bu iymonni ortida jannat turadi allohni rozichiligi turadi mo'minlik mutlaqo karomat bu kim mo'min bo'lgan bo'lsa xursand bo'lsinki alloh subhanava taolo unga juda katta kettib, katta bir fazlini katta ne'matini bergan hozir man dunyoda qarang qancha milliardlagan mushriklar kofirlar bor o'shalarga e, bermagan iymonni olloh subhanava taolo siz bizga berdi alhamdulillah buni shukronasini qilishimiz kerak buni mahkam ushlashimiz kerak iymonimizni mahkam tutishimiz kerak iymonni doim tekshirishimiz kerak berib qo'ymaslik kerak olloh bergandan keyin iymonlaringdan keyin qanday qilib turib kofir bo'lasizlar dedi alloh taolo vakayfayatullohi vafikum rasuluh qanday qilib turib kofir bo'lasizlar sizlarni ichlaringda rasululloh bo'lsa va oyatlarni tilovat qilib turgan bo'lsa hozir mana oyatlar tilovat qilinyapti eshityapmiz bilyapmiz shundan keyin ham aqli bor odam ollohni dinini tashlab iymonni tashlab kofir bo'ladimi bu narsani ya'ni bilmadim nimaga o'xshatishdi eng eng in yutqizgan odam mana shu odam bo'ladi iymondan keyin kufrga qaytish bu narsa juda ham katta yutqizish bo'ladi mo'min odam hech qachon aqli bor mo'min bu ishni qilmaydi u bir tug'il non uchun iymonini sotayotgan e, dinfurush dinni qadrini bilmagan odamlar bular juda katta zarardagi odamlar ana shunday odamlarga biz tushuncha berishimiz kerak biz mehnat qilishimiz kerak butun tushungan odamlar iymonli odamlar bu narsaga jiddiy bir qarashimiz kerak qancha qancha qizlarimiz karislarga yerga tegib ketyapti karislar borib ularni dinidan chiqarib uni cho'qintirib boshqa qilib o'zini butiga ibodat qildirayotgan holatlarni eshityapmiz bu narsa juda katta biz hammamiz uchun juda katta e, ya'ni bu uyat uyat hammamiz uchun ayollarni holatlari erkak farzandlarimizni holatlari farzandlarimiz rossiyaga ketib e, nasoro diniga yoki boshqa yevropadaga boshqa joyga borib boshqa dinlarga o'tib ketishi bu hammamiz uchun juda katta uyat bu bu katta yutqizish bu kim o'zi shunday ne'matlarni shunday bir ollohni fazli ne'matni e, boshqalarga berib qo'yishga rozi bo'ladi mana shuning uchun biz hammamiz birtan bir jon bo'lib mehnat qilishimiz kerak bu dinni qadrlashimiz kerak tushuntirishimiz kerak buning uchun ya'ni butun davlat rahbaridan boshlab hamma odamga bu vojib bo'lgan narsa shuki olloh fazlidan berdimi shu fazlini ishlatib qolsin bugun bor ertaga yo'q bu narsalar mansab ham bugun bor ertaga yo'q muftiy bo'ladimi qozi bo'ladimi boshqa bir davlat xodimi uh, bo'ladimi mansabdor odam bo'ladimi bular qancha imkoniyati katta bo'lsa shunchalik darajada bunga olloh taolo ertaga qattiq so'raydi buni birinchi bo'lib turib davlat rahbaridan so'raydi bu narsani nima qilding men uchun deydi men senga shuncha ne'matni berguvdim men uchun nima qilib berding deydi mana bu narsa biz hammamiz qo'l ostimizdagilardan mas'ulmiz farzandlarimiz ukalarimiz singillarimizdan mas'ulmiz ana shularni saqlab qolishimiz kerak buning uchun biz ma'rifat o'rganishimiz kerak dinni qadrini bilishimiz kerak allohni tanishimiz kerak bu nima yani degan gapki arzimagan bir chaqa tangaga shunaqangi dinfurushlar kelib turib ular arzim bir arzimagan bir haligi muhtoj odamlarni ko'rib ba'zi joylarda ellik dollar berar ekan qachon nimadan chiqsa dindan chiqsa u odamga ellik dollar eshikma eshik yurar ekan bir nima tanishim aytyapti qaysi kuni eshigimdan keldid taqillatib turibdi chiqsam deydi o'sha nimadagi kiyimdagi odamlar o'zini e, diniga chaqirib yuribdi ellik dollar beramiz bizni dinimizga kirsang deb kelib o'tiribdi deydi hozir to'xtab turdi deb ichkaridan uxloq ilib qoldi qo'limga uxloqni olibchiqqanimda o'zi bildi ular qochdi orqasidan quvib chiqdim deydi yetolmay qoldim u qattiq qochdi lekin deydi e, ya'ni bu odam o'zini diniga mustahkam bo'lishi bu kerak buk quvibdi lekin buni qabul qiladigan odam qancha bo'ladi ular eshikma eshik yuribdi bizni musulmonlar eshikma eshik yurib da'vat qilyapmizmi eshikma eshik shaxsma shaxs uchrab odamlarni da'vat qilyapmizmi mana shuning uchun ya'ni olloh kechirsin hammamizni ya'ni mas'uliyat juda ham katta hammamizda vaqt qisqa shu vaqtda ya'ni hammamiz birdan bir jon bo'lib bir harakat qilib qolishimiz kerak odamlarni iymonga chaqirishimiz kerak ollohga chaqirishimiz kerak eng muhim narsa shu bu qayerdagi narsalarga tortishib yuribmiz paypoqqa mast tortadi do'ppisiz namoz o'qiydi rafladin qiladi qilmaydi bu mazhabda bu mazhabda emas degan narsalar bilan tortishib yuribmiz bu buyoqda odamlar mana bunaqangi holatda kelib turib o'zini diniga chaqirib ketyapti bu narsa o'shanga kirgan odam u abadul abidin do'zaxga kirib ketadi bu odam o'shani biz tushunishimiz kerak kimnidir farzandi o'sha tug'ilgan paytda ota onasi qanchalik xursand bo'lgan undan endi u abadiy do'zaxga kirib ketayotgan bitta luqma uchun bir chaqa tanga uchun shunday bir e, dinna ozon arzongina sotib ketayotgan odamlar ya'ni bu bu darajaga kelib qolish nima uchun bo'lyapti odamlarni ma'rifat o'rganmaganligidan bo'lyapti ma'rifat o'rgatayotgan odamlarni qo'ymaslikdan bo'lyapti yaxshi gapni gapirgan odamni qo'ymasa dinni tushuntirgan odamni qo'ymasa odamlarga e, internet ochiq bo'lsa televizorlar hamma faqat fasod musiqa kino faxsh shunaqangi narsalar bo'laversa nima bo'ladi keyin keyin musulmon xalqi mana shunaqangi kimlargadir nimasiga komaga tushib ovga ov bo'lib ketaveradi ana shunday e'tibor berishimiz kerak hammamiz xullas ya'ni bunaqangi bo'lgan odam agar murtad bo'lib olloh saqlasin keyin tushunib tavba qilsa olloh kechiradi ya'ni kim agar murtad bo'lib tavba qilsa alloh taolo tavbasi yaxshi bo'lsa alloh taolo kechiradi ammo murtad bo'lib o'sha holatda o'lsa bu odam do'zaxdan chiqmaydigan holatda do'zaxga ketadi bu ijmoiy masala bunda fuqarolarni birorta odamdan ikkitadan bittasini ixtirob qilgan joyi yo'q buni allohu alam